Hammaga salom akalar. Bu videoda yer sharimizdagi go'zal qalblar sohibalarini sevib va ardoqlagan holda garna sinovchalarini sekin razbirat qilishda davom etamiz. Navbatdagi sinovchalari bu sizga erkak bo'lishni o'rgatadigan qizlar. Например, bu qanday ko'rinishga ega bo'ladi? Misol uchun sizga aytadilar, erkak kishi bitta gap gapiradi, erkak kishi gapira turishi kerak, erkak kishi jasur bo'lishi kerak, erkak kishi mard bo'lishi kerak, erkak kishi pul to'lashi kerak, erkak kishi va hokazo va hokazo. Agar o'zi aslida sizga tam mana shunaqa erkak bo'lishni o'rgatyaptimi? Там не то, что o'rgatyapti, bir серьезный turib, даже hazillashdimi? Biling, sizni taqdir peshonangizdan o'pib qo'ygan. Bunaqa qizlarda sekin, qo'pol gapirmasdan, xushmuomala bo'lib, yuzingizda tabassum bilan, даже qo'lingizni ko'ksingizga qo'yib, mana shunday qilib, ko'g'ishini to'g'rilab qo'ying, ketaversin. Bu qiz hech qachon sizni harakatlaringizni, sizni qilgan mehnatingizni, sizni ketkizgan vaqtlaringizni, sizni ketkizgan asablaringizni hech qachon qadrlamaydi. Erkak kishiga erkak bo'lishni o'rgatadigan qizlar erkakning hayotini oson deb o'ylaydi. Mana oddiy misol, mana hech kim shubhalanmasa kerak, что O'zbekistondagi hayot Amerikadagi hayotdan qiyin, ayniqsa erkak kishi uchun. Chunki mana bizda bundaqa tushuncha bor hali ham. O'zbekistonda ishlayotgan odam hali ham kambag'al, lekin Amerikada ishlayotgan odam kambag'al emas. Ishlayotgan odam o'ziga mashina oladi, xohlagan ko'p kamchiliklarini o'ziga to'ldiradi, ishlab topayotgan puliga. Bizda unaqa emas. Bizda bitta mashina olish uchun 10 yillab ishlash kerak bo'lsa, yoki chetga chiqib 2-3 yil ishlash kerak. Amerikada unaqa emas. Endi buni nimaga men hozir taqqoslayapman? Amerikada Nora Vincent degan bitta yozuvchi ayol bo'lgan. Va mana shu yozuvchi ayol erkaklarga yashash hayot qanchalik osonligini ko'rsatish uchun eksperiment qilgan. 18 oyga o'zini o'g'il bola qilib ko'rsatib, gormonlar primat qilgan, zalga borib kachatsiya qilgan, keyin ovozini erkaklardagiga o'xshatib gapirishni o'rgangan va yopishtirib soqol mo'ylovlarini yopishtirib va mana shunday 18 oy erkak kishi bo'lib yashashga qaror qilgan. Odamlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan. Erkaklarning hayoti oson. Erkaklar oson muvaffaqiyatga erishadi deb. Va nima deb o'ylaysiz? Nima bo'lgan bu eksperiment? Va bu eksperiment davomida bu Nora Vincent erkaklar qanchalik qiynalishini tushunib yetgan o'zida. Va oxir oqibatda depressiya bo'lib, qiynalib, har xil psixik kasalliklar bo'lib, o'z joniga qasd qilib o'lgan. Chidalmagan erkakning hayotiga. Va bundan tashqari o'limidan oldin bitta kitob ham yozgan. Nora Vincent Self-Made Man deb mana shu yerga chiqarib qo'yaman kitob. Shunaqa bizda o'zi dunyoda erkaklarning hayoti juda ham oson deb tushunishadi qizlar. Endi bunga har xil propagandalar sababchi. Ayniqsa feministkalarda propagandasi shunday ko'rsatadiki, что erkaklar har doim ayollarni qiynab kelgan va o'zlari har xil muvaffaqiyatga erishib, hayotini zo'r qilib olishi bu juda ham oson deb o'ylashadi. Yo'q, bunaqa emas aslida. Farqi yo'q. Puli ko'p bo'ladimi yigitda yoki puli oz bo'ladimi? Pul har doim baxt olib kelmaydi deb erkaklar ko'p gapiradi. Endi agar mabodo sizga bu qiz boshqacharoq yoqqan bo'lsa yoki bir boshqacha perspektiva ko'rgan bo'lsangiz, yaxshi ona bo'laladi deb o'ylayotgan bo'lsangiz yoki ota-onasi yaxshi odam deb o'ylayotgan bo'lsangiz, shans berib ko'ring. Endi bu baribir sizning hayotingiz. Agar shans bermoqchi bo'lsangiz, biror imkon bermoqchi bo'lsangiz, bu qizga sekin chiroyli qilib ayting. Agar siz menga erkak bo'lishni o'rgatsangiz, men sizga yaxshi qiz bo'lishni o'rgatadigan bo'lsam, bizning munosabatlarimiz yaxshilikka olib kelmaydi deb qo'ysangiz yoki shunga o'xshagan birorta gap gapirib qo'ysangiz, o'sha qiz aqli bo'lsa tushunib oladi. Buni aldash oson emas ekan, bunaqa manipulyatsiyalar o'tmas ekan bunga deb tushunib oladi shu narsani. O'zi aslida mana e'tibor beradigan bo'lsangiz, erkak bo'lish kerak, erkak unaqa ish qilmaydi degan gaplarga hozirgacha shu 50 ga kiradimi, 40 ga kirganmi, 30 ga kirganmi, 60 ga kirganmi, farqi yo'q necha yoshda.
To'g'ri, bunaqa gapga bitta narsasini qo'yib qo'yadigan erkaklar ham bor. Men mana shu odamlarni men tushunaman. Lekin bizning jamiyatimizda endi bizda понятиялар bilan yashashadi-da. Ikkitasi ichib olib, erkakmisan, hurmat qilasanmi deb bir-biriga gapirishadi-yu, erkak unaqa bo'lmaydi deb o'zi erkaklarning ichida bor mana shunaqa gap. Mana shu gap manipulyatsiya bo'lishini qizlar tomonidan erkak kishi tushunmaydi. Endi nima uchun sizga shu erkak bo'lishni o'rgatishi bu bitta sinov. Agar u qizni mana shu erkak kishi unaqa bo'lmaydi-ku deb gapirgani sizga ta'sir qilib, siz bunga javoban yo men unaqa qilmoqchi emasdim, yo men unaqa qilganim yo'q, yo meni unaqa niyatim yo'q edi deb o'zingizni оправдывать qildingizmi, ya'ni oqlashga harakat qildingizmi? Demak, siz endi bu qizlarning dunyosida, qizlarning quradigan munosabatlarida kim o'zini oqlasa, kim o'zini оправдывать qiladigan bo'lsa, u munosabatlarda pastroqda turadi. Demak, u sizdan ustunda turibdi. Bu degani, u sizni boshqaradi degani. U sizni kontrol qiladi. U sizga mana shunaqa manipulyatsiyalarda ishlatib, sizni ustingizdan hukmronlik qiladi. Endi psixologicheski. Qizlarda mana shunaqa dunyosida kim o'zini оправдывать qildimi, demak u munosabatda pastroqda turadi. Mana shuning uchun qiz bola erkak kishiga erkak bo'lishni o'rgatyaptimi, u yaxshi ayol emas. Agar siz bir marta gapirdingiz, mana shu bir-birimizga yaxshi qiz bo'lishni, erkak bo'lishni o'rgatmaylik deb gapirdingizmi, yo keyin даже hazillashdimi mana shu temaga, shu to'g'ri kelmaydi, u sizning gapingizga quloq solmaydi. Endi o'zingiz bilasiz, u qiz bilan xayrlashishdi yo xayrlashmaslikdi. Men, например, xayrlashgan bo'lardim. Chunki bitta gap gapirdingiz, to'g'ri kelmadimi u qizga? Qaytardimi shu harakatini, yana takrorladimi? Demak, u qiz sizni hurmat qila olmaydi. Kelajakda ham hurmat qilmaydi. Keyin bir do'stim bor deydigan qizlar bo'ladi. Qiz bola bilan yigitlarning o'rtasida do'stlik bo'ladi degan qizlar bor. Endi qisqacha gapirib, juda uzoq gapirib o'ryapman. O'zi alohida tema qilish kerak, video qilish kerak bu mavzularga. Agar birorta mavzuga sizga chuqurroq tushuncha kerak bo'lsa, kommentariyda yozing. Men qilib beraman. O'zi aslida qiz bola bilan o'g'il bolaning o'rtasida do'stlik bo'lmaydi. Chunki qiz bolalar do'stlik tushunchasini o'g'il bolalardagi do'stlik tushunchasidaqa tushunmaydi. Ularda boshqacha do'stlik. Qiz bolalar do'stdan dugona bo'ladigan paytida ular bir-biriga положительный hissiyotlar bermaydigan bo'lsa, ular подружка do'st emas. Ularga hissiyoti kerak xolos. Bir-biridan foydalansa bo'ladigan vaziyatlar bo'lishi kerak. Shunaqa qiz bolalar bir-biridan foydalansa, keyin do'st bo'ladi. Boshqachasiga ilojisi yo'q. Endi ko'radigan bo'lsangiz, birorta qiz bilan yigit do'st bo'lib yurganini. Odatda qiz yigitdan foydalanib yurgan bo'ladi. Birorta og'ir ishlarini qildiradi, birorta problemalarni reshat qilib beradi yigit. Prosta rahmat deb qo'yadi xolos qiz oxirida. Bepul taksi bo'ladi, mana shunaqa xizmatkori bo'lib qoladi xolos. Bundan keyin do'stlikdan keyin sevgi bo'lmaydi. Mana shu narsani bizda ko'pchilikka baribir tushuntirib bo'lmaydi nimagadir. Ayniqsa yigitlarga bu narsani tushuntirib bo'lmaydi, chunki agar qiz sizni tupoy deb tushunib olgan bo'lsa, ahmoq, lo'q bu deb tushunib olgan bo'lsa, sizni seva olmaydi. Siz haqiqiy qiz bolani sevgisiga erisha olmaysiz. Chunki siz уже u bilan do'st bo'lgansiz, u sizdan xohlaganicha foydalanib bo'lgan. Agar gorizontda boshqa birorta sizdan yaxshiroq birorta odam bo'lmasa, yigit bo'lmasa, mana shunda sizni tanlab, siz bilan sevishib, даже yerga tegishi ham mumkin. Lekin oilalaringda hech qachon sevgi bo'lmaydi. Ana qiz sizni seva olmaydi. Agar qiz sizga do'stim bor, o'g'il bola bilan qiz bola do'st bo'lsa bo'laveradi degan bo'lsa, mana shunaqa gaplar gapiradigan bo'lsa, ni в коем случае u qizni mana shu do'sti bilan raqobatlashish keragi yo'q. Men undan yaxshiroqman deyish keragi yo'q. Sirazu uni boshidagi shu koronasini bitta urib tushirib yuborishni biling gap bilan. Ya'ni to'ylaring bo'lib ketadi yaqinda, to'yga chaqirib qo'yarsizlar degan gaplar yoki shunga o'xshagan sizga u qizda ahamiyati katta emasligini tushuntirib qo'ying. U qiz sizni interesingizdan qoldi o'sha. Kerak emas u qiz sizga. Mana shuni ko'rsatib qo'ying. U qiz bilan seriozli, jiddiy birorta mana shu uchrashuvdan boshqa hech narsa planировать qilishni keragi yo'q. Yaxshilikka olib kelmaydi. Shunaqa ko'rishguncha o'zlaringizni ehtiyot qilinglar.